Assalomu alaykum. Mana va nihoyat Royal Pass 13-chi sezon chiqdi. Bugun bizlar nima qilamiz? Aynan shu Royal Pass olishga arziydimi yoki yo'qmi? Birgalikda aniqlaymiz. Qani bo'lmasam, boshladik. Mana sezon 13 Toy Playground deb nomlangan. Mana menga Solodan zavayvatelni berganini hozir mana yutuqlari 2000 serebro va ramkalari mana Solodan men olganman. Zavayvatelni mana hozirgisida platinaga tushib qolgan. Mana sezonni o'zida beriladigan narsalari mana bu Royal Pass hozir birgalikda ko'ramiz. Mana zavayvatelni titulini ham berdi. Buni saqlash kerak emas, shart emas. Ana endi titulni hozir o'zgartirib qo'yamiz. Mana bu yerda ramkasini ham 12-chi sezonni qo'yamiz. Bo'lmasam titulni ham 12-chi sezonniga o'zgartirib qo'yamiz, 12-chi sezonga. Xo'p, bo'lmasam hozir sezonni o'zida beriladigan narsalarni ko'rib chiqamiz. Hozir sezonni o'ziga kiramiz. RPG emasu, sezonni o'ziga mana bu yerda 13-chi sezonda mana Zolotada mana bunaqa kiyim beradi. Keyin platinaga o'tgandan keyin mana bunaqa maska beradi. Almazga bunaqa avuk, asiga mana bunaqa parashyut beriladi. Albatta zavayvatelga chiqqandan keyin mana bunaqa ramka beriladi. Albatta bunaqa solodan zavayvatelni olganda bunaqa o'zlaringiz bilasizlar. Mana tez olganman natijalari. Mana zavayvatelga chiqqanda ramkalar va asiga. Mana hozir endi asosiy RP ga kiramiz. RP 13-chi sezon. Ozgina mana bunaqa rangerlarga mana moslab qilingan. Mana bu urvin ko'tariladigan kiyim birinchi urvin edi, bu ikkinchi urvini. Birinchi urvin, ya'ni ikkinchi urvin, uchinchi urvin, uchta urvinga bo'linadi. Mana bu yerda qarasangiz, avuk, shlem, vektor, mana bu yerda pistoletda skin va mototsiklga skin. Hammasi igrushchini. Endi davomini ko'ramiz. Mana buni esa men sizlarga videoni oxirida tushuntiraman. Bu yerda farq qiladi. Xohlasalaringiz kimda kim RP'ni sotib olsa 100 gacha ko'targanda xohlasangiz 600 US yana qaytarilib beriladi. Xohlasalaringiz 8000 AG degan anaqa yangi valyuta qo'shilgan o'yinga shuni xohlasalaringiz beradi. Xohlasalaringiz buni tanlash imkoniyati bo'ladi. Xohlasalaringiz buni, xohlasalaringiz buni. Shu narsani nimaga sarflashni videoni oxirida ko'rsataman. Bo'lmasam mana bu yerda mana bu kiyim urvini ko'tariladigan naq kiyim 3 ta urvinga bo'linadi. Mana bu yerda rangerlarni ko'rsalaringiz bo'ladi. Bu yerda rangerlar 3 xil. Mana bu orqada 2 ta turgani 2 ta turganini xohlasalaringiz ko'k, xohlasalaringiz qizilni olsalaringiz bo'ladi. Bu o'rtasidagi 100-chi urvinga beriladigani sizlarga qaysi biri ko'proq yoqdi? Imina mana bu tanlaydiganidan. Qizilimi yoki ko'kimi? Qaysi birini olishni maslahat berasizlar? Kommentariyada yozib qoldiring. Endi davomini ko'ramiz. Mana endi birinchi urvingdan boshlaymiz. Birinchi urvinga mana bunaqa bepulatni RP'da albatta bunaqa bepulatli narsalar, RP'da esa avuk va kiyim birinchi urvin. Shu prokachat qiladigan kiyimimizni birinchi urvin edi ko'rsatib qo'yilgan. Mana shu yerda tanlasalaringiz bo'ladi. Xohlasalaringiz AG degan unaqa yangi valyuta i unaqa. Mana bu yerda 13-chi urvinda unaqa berilyapti. Dima uqa beryapti skin. Bu yerlarni tez-tez ko'rsatib ketaveraman. Mana 20-chi urvinda unaqa beryapti, emoji beryapti. Platinum Royal Pass'ta mototsikl i mana bu yerda ketaveradi. 25-chi urvinda ananasik beradi. Mana bu yerda kim rock and roll, bepulatda parashyut. Bu yerda yana anaqa bepulatli narsalar, xo'p. Yana boshqalari mana 40-chi urvinda kaska beryapti. Mana bu shlem.
mana bu shlem bilan rock and roll normal kiyim deb o'ylayman. Mana bu yerda 52-50-inchi urvinda tanlash imkoniyati beriladi. Xohlasalaringiz qizil, xohlasalaringiz ko'k. Albatta bu yerda emojilar, samolyot, samolyot skin o'ylashimcha normal buncha emas. Mana bu aytganimizdek, ikkinchi urvini mana bu urvin ko'tariladigan kiyimni, ikkinchi urvini. Bu yerda keysga kirsak, keysda mana bunaqa narsalar, plastilinga o'xshaydigan albatta o'yinchoqli kiyimlar. 75-inchi urvinda shu ikkinchi urvinni naqasi beriladi. Maska naqasi. Rukzak mana ko'rib turganlaringizdek va vektor. 95-inchi urvinda albatta kerakli narsa. Va 100-inchi urvinda eng dahshatlisi mana bu basharasi xunuk skin. Marhamat, shuncha pulga sarflaganlaringiz. Albatta hozir olamiz, 600 USD'ni olamiz, bu buncha vajni narsa emas, shunga shart emas, shu 600 USD'ga dastlashchina yetib ortadi. Mana tanlash imkoniyati beriladi, xohlasalaringiz US i unaqa AG yangi valyuta. Albatta skinlarni olamiz. Hop. Bu birinchi urvinni ko'rsatyapti. Mana bu birinchi urvinni urvin ko'tariladigan kiyimni, albatta kerak emas bu kiyim. Ana endi mana bu narsalarni albatta olamiz. Bu yerda 1-chi urvindan 8-chi, 1-chi nizeladan 8-chi nizelacha hech qanaqa sovg'alar yo'q. Avvallari bo'lardi. Har 2-chi-2-chisida sovg'alar beriladi. Mana buni qarasalaringiz 100 RP'ni 100 qilganingizdan keyin yana dополнительный pul tashlab mana bu narsalarni olsalaringiz bo'ladi. Kim xohlaganlar mana bu keyslarni ochsa bo'ladi. Keyslarga pullik va 120 USD ochilsa bo'ladi. Bu yerda hech qanaqa yangiliklar kiritilmagan ekan. Bu yerda hech qanaqa yangiliklar yo'q. Yangi oruja prokachimi yo'q, hech qanaqa urvin ko'tarilgan orujalar yo'q. Mana bu yerdagi qarasalaringiz, agar o'yinga 120 USD'dan ko'p tashlasalaringiz, mana bu yerda qarasalaringiz shapka va kiyim beradi. million kishi Royal Pass'ni olganda xuddi mana shunaqa narsalar beradi. Hech kimga keragi yo'q. Bitta shu normal desa 6 million kishi Royal Pass olganda mana bu klassik case bo'lsa kerak. Boshqa hech qanaqa yaxshi narsalari yo'q. Ana endi men sizlarga yana bitta narsani ko'rsataman. Bu yerda ko'rsak, hay, bu yerda hay yangiliklar kiritilmagan. Bu yerda yangiliklar yo'q. Mana endi sizlarga Royal Pass'ni, mana bu narsasini tushuntiraman. Mana bu yerda qarasalaringiz, mana buni sotib olaman, 150 USD'ga sotib olaman. Men o'yladim, 3-chi urvin yana bu yonadigan bo'ladi deb. Yo'q, lekin yonadigan bo'lmadi, faqatgina 2-chi haftani birdan bajaradigan unaqasi funksiyasi qo'shildi xolos. Men o'yladim, shu 3-chi narsangizni yonadigan bo'ladi deb. Yo'q, yonadigan bo'lmadi. Ana endi men sizlarga yana aytganimdek, bo'ynagi yangi valyutani qayerga sarflashni ko'rsataman. Mana qaragan bo'lsalaringiz, mana kostyumga kiramiz, shopdan kostyum naqa bo'limiga kiramizda, pastga tushiramiz, mana bu yerda mana shu narsalarni sotib olsak bo'ladi. Albatta mana xohlagan kiyimlaringizni tanlab sotib olsalaringiz bo'ladi. Lekin bu juda ham ko'p naqa aga naqa yangi valyuta kerak bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, nafsikda olmoqchi bo'lsalaringiz juda ham qimmat mana bunaqa narsalar. Men tez-tez ko'rsatib beraman. Xohlaganingizni mana bunaqa kirib ko'rsalaringiz bo'ladi o'zlaringiz. Mana bu yerda serebroga ham olsalaringiz bo'ladi. Xohlasalaringiz 1500 serebroga, xohlasalaringiz
10,000'ga mana bunaqa pastayani tushadi kiyim. Bemalol ishlatib olsalaringiz bo'ladi. Manimcha men o'ylashimcha Serebroga olish olish yaxshiroq. Qaysi kiyimni Serebroga bersa, o'shani Serebroga pastayaniga olsa yaxshiroq bo'ladi manimcha. O'ylashimcha. Mana bu yerda mana bunaqa kiyimlar, bunaqa kiyimlar bor ekan. Har xil kiyimlar bor, mana bunaqa. Bular manimcha eski kiyimlar, bu yangi qo'shilmagan. Mana bu manimcha yangi. Mana xohlasangiz buni olsalaringiz bo'ladi pastayaniga. Xohlasangiz yangi valyutaga olsalaringiz ham bo'ladi. Bu yerda bunaqa kiyimlar bor va bunaqa. Mana 7200 ga olsalaringiz bo'ladi. Har xil rangi bor ekan bu kiyimni. Albatta bu juda ham to'plash qiyin deb o'ylayman. Bu yangi valyuta manimcha yangi event qo'shilgandan keyin shartlarni bajarib shunaqa yangi valyutani ishlasa bo'ladi. Meni o'ylashim bo'yicha bu endi yaqinda qo'shilsa kerak. Buni kutib qolamiz. Bu narsa yana o'yinga pul tashlamaydiganlar uchun, donat qilmaydiganlar uchun zo'r bo'ladi juda ham. Ha, tayvanskiy rejimda mana bunaqa Yumpikni olsalaringiz bo'ladi. Regionni Tayvanga faqat o'zgartirish kerak. Mana manikini qarasalaringiz, Tayvan turibdi. Xuddi mana shunaqa Yumpikni olsa bo'ladi. Serebroga almashtirsa bo'ladi. Shaxsan menga bu sezon Real Pass umuman yoqmadi. Sizlarga yoqgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Sizlar bilan KH Gaming kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.